ve quyidagi ifodalarni hisoblaymiz. Birinchisi, katangens, arkatangens 3. Bu yerda biz quyidagi formuladan foydalanamiz. Katangens arkatangens b b ga teng. Bu yerda b ixtiyoriy haqiqiy son. Aralıkka tegishli, ya'ni -8dan +8gacha aralıkka tegishli. Bu degani ixtiyoriy haqiqiy son. Mana bu yerda go'yoki katangens bilan arkatangens yeyishib ketadi-da, b ni o'zi qoladi. Mana shu formuladan foydalanamiz. Endi birinchisida b ni o'rnida 3 kelyapti. Demak, b ga teng, bu yerda 3 ga teng bo'ladi. Demak, birinchi misolning javobi 3. Ikkinchisida, lekin bu yerda tangens, tangens bilan arkatangens bir-birini yo'qotmaydi. Bu yerda qanday ish qilamiz? Dastlab buni biz quyidagicha yozamiz. 1 taqsim katangens, chunki tangens 1 taqsim katangensga teng. Endi buni yozaman, arkatangens minus 6. Ana endi mana bu formulaga keldik. Katangens arkatangens b. Tangens bilan arkatangens bir-birini yo'qotadi, bu yerda minus 6 qoladi. Demak, javob 1 taqsim minusni oldinga chiqarib yozamiz. 1 taqsim minus 6 ekan javob. Bundan vaqtdagi misol teng. Mana bu misol. Bu yerda ham tangens arkatangens. Birinchisini biz 1 taqsim katangens deb yozamiz. Chunki tangens 1 taqsim katangens bo'ladi. Arkatangens minus 4 bo'ladi. Minus bu yerda katangens arkatangens. Bunisi esa mana formulaga tushyapti. B ning o'rnida minus 5. Demak, bunisi minus 5 ga teng. Bu yerda ham endi katangens arkatangens minus 4. Bu ham mana shu formulaga tushyapti. Shuning uchun bu yerdan biz quyidagini yoza olamiz. Minus 1 taqsim 4 qo'shuv 5 teng 4 kere 5 20, 20 dan 1 ni aytsak 19. Demak 19 taqsim 4 ekan. 19 taqsim 4. Shunday qilib bu misolning javobi 19 taqsim 4. Mana bu misolning javobi. Navbatdagi misolga o'tamiz. Bu misol ne uchun? Mana arkatangens 7 ni biz alfa bilan belgilaymiz. Ha, keldi bu alfa bo'lsin. Muhimi, ya'ni alfa teng arkatangens 7. Bu holda biz alfa to'g'risida quyidagi ma'lumotlarga egamiz. Birinchidan, alfa 0 pi oralig'iga tegishli. Ikkinchidan, katangens alfa 7 ga teng. Mana shu ikkita ma'lumotdan foydalanib biz quyidagini hisoblaymiz. Agar bu alfa ga teng bo'lsa, u holda bu yerda biz sinus alfani hosil qilamiz. Demak, bu ifodani topish kerak, sinus alfani topishimiz kerak ekan demak. Alfa bu oraliqqa tegishli, katangens alfa 7 ga teng. Xo'p, sinus bilan katangensni bog'laydigan birorta formula bormi? Ko'ramiz. Bizga ma'lum, sinus kvadrat alfa qo'shuv kosinus kvadrat alfa 1 ga teng. Buni ikkala tomonini sinus kvadratga bo'lib yuborsak, mana bu ifodaga bo'lsak, 1 qo'shuv katangens kvadrat alfa teng 1 taqsim sinus kvadrat alfa hosil bo'ladi. Katangens alfa 7 ga teng. Demak, mana bu 7 ning kvadrati 49 ga teng ekan. Chap tomon 1 qo'shuv 49 50 ga teng. 1 taqsim sinus kvadrat alfa. Yerdan sinus kvadrat alfani topamiz. 1 taqsim 50. Endi 50 chiqaramiz. Sinus alfa teng 50 25 ko'paytiruv 2. Demak 1 taqsim 5 ildiz ostida 2 yoki minus 1 taqsim 5 ildiz ostida 2. Bu qaysi birini olamiz? Plusligini olamizmi, minusligini olamizmi? Endi alfani esga olamiz. Alfa 0 pi oralig'iga tegishli. Bu oralig'da sinusning qiymati musbat. Demak, manfiy songa teng emas. Demak, sinus alfa 1 taqsim 5 ildiz ostida 2 ga teng ekan. Shunday qilib bu misolning javobi 1 taqsim 5 ildiz ostida 2 ga teng.